Salqin havoda необычный, стойкий parfyum so'ragan okalar uchun eng yaxshi top 3 ta variantni ko'rsataman. Uchinchi o'rin, Maison Crivelli Oud Maracuya. Okalar, bu haqiqiy ekzotika. Agar bir xil hidlardan zerikkan bo'lsangiz, bu aynan siz uchun. Shirin marakuya bilan udni portlashi sizni davradagi eng yorqin odamga aylantiradi. Стойкость i juda ham kuchli. Bemalol 12 soatgacha turib beradi. Bu atir sizni yashirin qurolingiz bo'lishi aniq. Ikkinchi o'rin, Ex Niladan Blue Talisman. Buni men ideal balans deyman. Ham стойкий, ham o'ta baqiroq emas. Yoningizdagilarni bezovta qilmaydi. Ofisgami, uchrashuvgami, bu atir sizga kun davomida bir o'zgacha ishonch va qat'iyat beradi. Sifat qadrlaydigan zamonaviy va didli erkaklar uchun juda ham to'g'ri tanlov. Kun bo'yi sizni tark etmaydigan intellektual fuqaro. Birinchi o'rin, bu atir стойкость bo'yicha haqiqiy qirol, Initiodan Oud Food Greatness. Buni izohlashga hojat yo'q. Bu status, bu kuch. Buni 2-3 martagina ertalab sepsangiz, ertasi kuni ham kiyimingizdan kelib turadi. Siz kirgan xonada hamma sizga o'girilib qarashini xohlasangiz, marhamat, bu aynan siz uchun. Siz bu atirlardan qaysi birini sinab ko'rgan bo'lardingiz? Kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. Agar narxlari qiziq bo'lsa, narx so'zini yozib qoldiring. Videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun saqlab qo'ying.